Koreyada hattoki nonni ichiga pivo yoki cho'chqa solishadi desam, prasmotr uchun gapiryapti deb o'ylaysizmi? U ham to'g'ri, bu ham to'g'ri. Koreyada siz umuman xayolingizga keltirmay, maza qilib iste'mol qilayotgan mahsulotlaringizning ichiga ham cho'chqa qo'shilgan bo'lishi mumkin. Men student bo'lgan paytlarim oshpaz bo'lib ishlaganman Koreyada. O'sha yerda ko'rganman, nonga hamon yog'i, nonni ko'pirtirish uchun pivo solishardi. Hamon bu bilmaganlar uchun cho'chqa go'shtining quritilgani. Lekin bu mahsulotlar kirishi nonning menyusining ichiga kiritilmagan. Hech kim bilmagan bu mahsulotlar kirganini bizdan boshqa. Shuning uchun do'kondan hattoki non olishdan oldin qo'shimcha tekshiring. Chunki Koreyada nonga cho'chqaning yog'ini qo'shish bu normal holat. Videodan keyin har bitta mahsulotni yeyishdan oldin sotuvchidan so'rang yoki supermarketlardan olsangiz, mahsulotning orqasiga koreyscha ma'lumotlarni rasmga olib GPTga bersangiz, GPT sizga o'sha mahsulotlarni tarkibida nima borligini ko'rsatib beradi. Qo'shimcha ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'lgan mahsulotlar: ramyon, jellilar, shirinliklar, ayniqsa tortlar, qaymoq, non, tayyor souslar va chipslar va sneklar. Bularning ichida cho'chqa ekstrakti yoki jelatinlar bo'ladi. Men cho'chqa yemaganman deb gapirishlari mumkin. Lekin siz o'zingiz bilmagan holda iste'mol qilganingiz ehtimolliligi kattaroq, ayniqsa Koreyada. Oxir-oqibat bu bizning nazoratimiz tashqarisida. Sizdan qilinishi kerak bo'lgan narsa bu so'rash. Qolgani Allohning ixtiyorida.